Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Davlatim otam, jannatim onam loyihasi davom etarkan. Bu gal biz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Yangi Arab qishlog'idamiz va bugun Gulbahorxon onamizni xursand qilish uchun farzandlar tomonidan mana chiroyli gullar, eng asosiysi shu onalarga eng ma'qul keladigan, eng yoqadigan chiroyli bir atir gullar onamizni o'ylaymanki juda ham xursand qiladi. Qolaversa bugun muqaddas roza Ramazon oyini oxirgi 10 kunligida turibmiz. Muqaddas oylardan biri, ya'ni yaxshiliklar, savob ishlar qilinadigan kun. O'ylaymanki, bugun qilingan ish bilan ham onani ko'nglini olsa bo'ladi va onamiz o'ylaymanki, juda ham bir xursand bo'ladi va katta savob bo'ladi va mana Qur'on kitob, joy namozlar va tug'ilgan kunga esda qolarli chiroyli shirin tortlar olib kelganmiz. Bugun farzandlar tomonidan yaxshi tabrik so'zlarini, yaxshi niyatlarini onamizga yetkazamiz. Ichkarida birgalikda guvoh bo'lamiz. Qani ketdik. Xamlar yuragimda kurtak otganda omadim quyoshi noyoh botganda xamlar yuragimda kurtak otganda omadim quyoshi noyoh botganda eng yaqin do'stlarim sotganda onajon bir to'yib yig'layim keldi eng yaqin do'stlarim meni sotganda onajon bir to'yib yig'layim keldi onajon Assalomu alaykum hurmatli onalar. Mana shu xonadonga kirib kelgan aziz mehmonlar, hammalaringiz avvalo bugungi roza Ramazon oylarining eng muqaddas kunlari juma ayyomi bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Bugun eng ulug' kunga, eng muqaddas kunlarga onajon, mana bugun tavallud topgan kuningiz to'g'ri kelgan ekan, biz juda ham xursand bo'ldik. Mana qariyb 10 kun oldin biz bilan bog'lanishib onamizni mana shunaqa bir xursandchilik kunlari unutilmas qilib bir esda qolarli qilaylik. O'zi onalarga har qancha qilsak kam deb aytib o'tishgan va bugungi tabrik so'zlarimiz Rahimberdi akamizga qolaversa Gulbahorxon onamizga bo'ladi. Endi ota-ona qancha qiyinchilik bilan hozir yana ham biz eng zo'r davrda yashayapmiz. Ota-onamiz bizni katta qilgancha ne mashaqqat bilan, mehnat bilan katta qilgan. Bugun mana shu ikki o'g'il, ikki qiz nomidan qolaversa, kelinlar nomidan, hamma nomidan bir chiroyli bir tabrik yozib yuborishgan. Mehribonim, onajonim, oilamiz farishtasi, aziz insonim. Sizni juda yaxshi ko'ramiz. Siz dunyodagi eng mehribon va eng aziz insonsiz. Sizdek onani farzandi ekanligimizdan biz har doim faxrlanganmiz. Bizni oilamizda farishta bor. Onamiz farishtalar. Ilohim, umrlaringiz uzoq bo'lsin, onajon. Sizni juda yaxshi ko'ramiz. Gohida farzandlik qilib,
gohida yoshlik qilib, gohida erkalik qilib bilib-bilmay chiroyli mehribon ko'nglingizga azob bergan bo'lsak, bizni kechiring. Ishoning, siz onalar ichida eng mehribonisiz, eng aziz insonisiz. Dunyodagi imoratlar ichida, dunyodagi onalar ichida eng salvatlisi, eng azizisiz. Chunki ona buyuk, ona buyuk deb har qancha gapiramiz, onalarimizning buyukligiga birgina isbot, chunki payg'ambarlarga ham sizlarda qanday mehribon onalar dunyoga keltirgan. Xudoim mana bir yana bir rahmat yog'ilyapti. Qo'shaloqligini qarang. Bugungi shodiy onalar muborak bo'lsin. Dunyodagi farzandlar ichida eng yaxshi emas turmiz, lekin bizni otamiz, onamiz dunyodagi eng yaxshi va eng mehribon inson. Bizga yemay yedirishdi, kiymay kiydirishdi, borini berishdi. Shunday mehribon ota-onani farzand ekanligimizdan biz doimo faxrlanganmiz. Sizni juda-juda yaxshi ko'ramiz. Yana bir bora tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin do'stlar. Endi bunday qilamiz. Hozir boshlovchini tilidan ko'ra farzandlardan eshitsiz hozir, chunki bular yuragini tubi-tubi deganlik esda qoladi gaplardan. Farzanddan boshqacha bo'ladi. Marhamat, kimdan eshitamiz? Kattasi kim o'zi? Voyadinga beraylik. Yoniga qo'y, yoniga qo'y. Assalomu alaykum hammalar, xush kelibsizlar. Hayajonlanma. Aka bag'izga bosib, sovg'alar qabul qilasiz. Bitta shoshilmasdan tabrik bo'lish kerak. Alohida mana shu zamonamizni hali nima deydi 21-chi texnologiyasida ishlayapman. O'zi o'qib tarjimasini ham qilib beradigan mana Qur'on kitoblarini qabul qilamiz farzandlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli qarindoshlarim, jannatim onam. Sizni tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bunday tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'rib yuring onam. Bilamasdi ko'p ranjitganmi? Hammasi uchun uzr so'rayman. Men sizni hammadan yaxshi ko'raman. Butun dunyolarni yaxshi ko'raman. Hech kimga hech qachon sizni alishmayman. Tug'ilgan kuningiz bilan. Yana bir bor ana. Gullarni qabul qilib oling. Farg'ona shahridan alohida siz uchun buyurtma qildirilgan. Faqat onalar uchun atalgan, siz uchun onajon. Allasiga yarashmasman dunyoni. Men bitta duodan afzal qasodi. Devona qilurman dardman daryoni bir tomchi yoshida namlansa ko'sa. Terib qo'ysang, terib qo'ysang barcha shoir deganni she'rlarini baland dog'ning tog'iga. 10 000 ta majnun nima bo'libdi? Arzimas sochining bitta oqiga. Shirk emas, kechirsin Allohim o'zi. Men faqat onamni tavob qilaman. Boshidan o'girib ichgan suvimni 100 000 ta zamzamdan ustun bilaman. Bilsam tirik asli ma'budki onam. Aslida mehatdan bunyod bo'libman. Nurdayet bak oppoq kabaki onam. Men esa oq kaba izlab yuribman. Rostiga dunyoni o't olib ketar. Onamni sog'inib yig'lasam agar. Mendagi shoirlar asli bir tiyinga qimmat. Onasin duosini olmasa agar. Onajonim tug'ilgan kuningiz bilan yana bir bor qutlayman. Sizga aytaman, ko'p bunaqa tug'ilgan kunlardan hali. Sizga aytaman, menga aytaman. Kim qoldi? Ata.
Bismillahirrahmanirrahim. Avvala asaldan shirin yuzlaringizdan nurlar yog'ilib turgan o'g'iljonlarim. Kelganlaringizga ming bor rahmat. Xush kelibsizlar. Alloh avvalo o'sha joy uzoq Farg'ona universitetimiz tomonidan kelibsizlar asarlarim. Qayerga borsalaring safarlaring bexatar bo'lsin. Ishlaringiz rivojini Alloh bersin. Boshlaringizga qo'ngan baxt qushi asta-asta tushmasin. O'sha universitetda biz ham o'qiganmiz bir davrda. Xudoya sizlar ham boshlaringizdagi baxt qushi asta-asta tushmasdan olim bo'linglar. Hamma universitetda qolishga nasib qilasin. Hammalaringda tan jonlaring sog' bo'lsin, sizlarning qatorlaringda eng kenjatoy singlim. Eng kenjatoy singlimda tug'ilgan kunlari umri uzoq, rizqi ulug' bo'lsin. Rahimjon, ukajonim bilan baxt iqbolda yashasin. Xudoya 100 yoshga kirsin, asaldan shirin o'g'il qizlarini orzu havasini ko'rsin. Hamin shahonadonlari, to'yxona, mehmonxona, murodxona bo'lsin. Hammamiz yana xursandchilik ma'murchiligida bo'lishga birga bo'laylik. Dünyada şimdi bir aziz insan var iken biz daima şu insanlardan kazdar iken biz bu zat anadır. Dar hakikat anadik aziz, anadik mihriban kimse yok iken. Keçeleri uyku rahatını oylamay, ıssık kırksıdan avu hayat, şirin labzıdan kalın avu derip biz nostirken anadarımızdan aziz insan yok iken. Canım. Tavallud günüz bilan tabriklayman. Sog'lik salomatlik tilayman. Sog' bo'ling. Uzoq umr ko'ring. Keyingi tug'ilgan kunlaringizda ana shu joylarda hojiona maqomini olib, hammamiz yana chaqirib, chiroyli dazmollar solib, hammamiz xolalarim, jiyanlarim, hamma birgalikda mana shu kunni nishonlaylik. Rayna akamni ham tanjonlari sog' bo'lsin. Umrlaringiz sog' bo'lsin. Baxtingizga bo'llaringiz hammalari baxtli tanlaysan. Yana bir bor tabriklayman. Assalomu alaykum, qadri eng sabri tog'lardan baland ammajonimning xonadoniga xush kelibsizlar. Gulbahorxonni ammajonimni san deb biz katta bo'lganmiz. Endi ammam mendan anchagina katta, lekin sen deb katta bo'lganmiz. Bu insonni ta'riflashga tilojiz. Nihoyatda bir ajoyib insonki, men ta'riflab bera olmayman. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Rizqingiz ulug' bo'lsin. Bolalaringizni orzu-havasini ko'ring. Rahim akam bilan qo'shoq qarib, endi bundan bag'a ilohim hojilarga boring, chiroyli qilib kutib olishlikni bizga Alloh nasib qilsin. İlohim yana bir bor sog' bo'ling, levara, chevara, evaralarni ham ko'ring ilohim. Rahmat hammalaringizga. Assalomu alaykum azizlar, hammalaringiz xush kelibsizlar. Opajonimni gaplariga qo'shilgan holda eng kenja singlim Gulbahor tug'ilgan kuning qutlug' bo'lsin ukajon. Hamjoning sog' bo'lsin, umring uzun bo'lsin, rizqing ulug' bo'lsin. Rahimjon bilan qo'sha qari Allohim juziga kiringlar. Farzandlarni orzu havosini ko'rishni Alloh sizlarga nasib ro'za aylasin. Ukajonim endi hojona bo'ynas, hojota bo'ynas. Men aziz yetti jiyanimda Parvardigori olam Alloh eng ulug' kunlarda so'raymiz. O'g'illar bersin, aqqa to'ylar degan. Farzandlardan kelishinga yurqani qanday kutib olgan bo'lsa, Toshkentga borib Kullukla tutulgan günü, dadajonimga, safardagi akajonimga, vayronimizda turgan do'stlar akamlarga,
juda da kattadan katta rahmatlar aytamiz. Agar shu insonlar yonimizda bo'lmaganda, shunday chiroyli tug'ilgan kunlarni qila olmasdik. Akamga, dadamga, ikkala akamlarga ham kattadan katta rahmat aytaman. Baxtimizga hamisha bor bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman ilohim, bizni baxtimizga sog' bo'ling ilohim, yuzga kiring. Yana bir bor sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Kelganimizdan beri ko'zlarda sevinch ko'zyoshlar. Men hozir tabriklarni eshitib xursand bo'ldim, chunki biz deyarli 2-3 ta xonadonga kiramiz har kuni. Gohda tabrik bo'ladi, gohda bo'lmaydi. Yangilab kelmani ko'p kirib qoldik. Yangilab xalqini bitta zo'r tomoni borki, chekkadagi qishloqdagi odamlar bir-birini taniydi. Men xalqlar kuchlik. Keling, san'atsevar xalqman. Bu mana hozirda ham respublikamizda o'zini o'rniga ega bo'lgan san'atkorlar mana mana shu yerda faoliyat olib boryapti. Qolaversa, Ohanjon Madalovni endi butun Osiyo taniydi. Nimaga buni aytayapman? Hozir har bitta tabrikda yaxshi-yaxshi bir samimiy tilaklar bildirilyapti. Qolaversa, she'rlar bilan tabriklanyapti. Endi o'zingizdan ham hozir taassurotlarni eshitamiz. Kayfiyatda ko'tarildimi? Kayfiyatlar ko'tarildimi? Assalomu alaykum. Avvalo, lochindek katta baxtim buni sababidan safarga chiqishgan o'shalarga ham Alloh hamisha o'z panohida asrasin, safarlari bexatar bo'lsin, hamisha hammamizga boshigan bosh bo'lsin, boshigan bilan birgalikda bunaqa chiroyli tantanalarni juda ham ko'plab toplar ko'rishlikni Alloh nasib aylasin. Yana bir bor sizlarga katta rahmatlar aytaman. Ulug' oyog'i kunlardan salom. Juda ham ko'plab ko'plab mehmonlar, hamisha ham joylaringiz bo'lsin. Kayfiyatingiz ko'tarildi. Endi yaxshi kunlar muborak bo'lsin. O'sha safardagilarning oldida mana biz elchi bo'lib keldik. Farzandlaringizdan rozimisiz? Albatta. Rozman, baxtimga uzoq umrlar ko'rsin. Umrlarimizda yashab, qarqi yoshlarimiz turganimizdan keyin Allohdan so'rayman. Hamma farzandlarim orqamizda qolsin. Shularda baxt kamollarini ko'rmoqlikni Alloh ham bosh egam bilan birgalikda nasib qilib o'zaylasin. Yana bir bor rahmat o'g'lingizga tanqidlar. Hozir mana ichimizda otasi yo'qlar ham bor, onasi yo'qlar ham bor. Farzandlaringiz chinakamlik ko'chaga chiqqanda ko'kragini kerib, men bu dunyoda eng bir badavlat insonman desa bo'ladi. Chunki otasi bor, onasi bor. Ota-onasi bor insonni yonida ikki tog'i turgandek bo'lar ekan. Haligi shabobga ham yaqin yo'lamas ekan. Chunki qanaqangi tashvish keladigan bo'lsa, birinchi bo'lib otaga, onaga keladi. Shunday ekan, mana shu badavlat insonlarni bugun mana kichkinagina harakati bilan sizni ko'nglingizni ko'taradigan niyatdan albatta qush uyasida ko'rganini qiladi. Shu farzandlaringiz sizlardan o'rganib mana sizlarga hurmat ko'rsatishyapti. Xudo xolasa yillar o'tib bularni ham mana shu kichkinagina farzandlari otajon, onajon deb yo'qlab kelish nasib qilsin. Endi asal onam, shakar onam degan qo'shib davraga taklif qilamiz. Bayram bayram bo'lsin. Qani ketdik opa singillar, siz ona yo'lga kelgansiz. Shakar onam, qatiq onam, o'g'il qizga mehrisi payvand onam. Farzandlarim dardiga bardosh bo'l, nabiralar to'ylariga qo'ldan yuzi 20 yosh bo'l. Elishirin jon yuz yoshga kirgan, omon bo'ling baxtimizga bosh bo'l. Oh, my God.
Köpçülüğü de aldı, keçerim sonra şansımdan. Evet, Keçerim sonra. Anamız musaffa bulsun. Anayı zamanımızda tinçliği bulsun. Ey Allah! Hammamızı yaratguvchi Allah'ın hammani Allah'ı özü saklap özü asrasın. Mana şu asaldan şirin, bulardan aldın, asaldan şirin oğulcanlarım, sizlerde sefallerin bir hatar bulsun. Ana şu Farg'ona üniversitemizden geldileriz bu oğulcanlarım. Ot döşette bize okuyamız, burada burada canın geçmeyen. Hudoya ana shu universitetda 5 baholarga o'qib tugandi. Bitta Banno Qotaqulov bizni ustozimiz rektor bo'lgan darajaga sizlar ko'tarilinglar. Hudoya sizlardan shunday ko'tarilgan davrlaringda biz ham agar yashayotgan bo'lsak borib sizlarni yuzlaringdan o'qib tabriklab kelishga Allohim nasib qilsin. Sizlarni xatolaringda mana shu yerda turgan hamma o'g'il qizlarim en kenjatoy singlim, en katta harf olganim, en sabrli azaldan senin kenjatoy singil jonim bu tug'ilgan kunlari. Xudoya, mana shunday tug'ilgan kunlarda yana bir qancha yuz-yuzini ko'rsin. Azaldan senin farzand nabiralarini, chevaralarini orzu-havasini ko'rsin. Safardagi jiyanim, ukajonimlarni safarlari bexatar bo'lsin. Salomat bo'lsin. Oyamning shoq jiyangina universitetlarni a'lo darajada bitirib, shoira she'r yozadigan, dostonlar yozadigan shoira unvoniga ega bo'lsa. Xudoya mana shu to'yda ham hammamiz yana birgalikda bo'lib, to'ylarni xursandchilikda o'tkazishga Allohim nasib qilsin.